kimyoning asosiy tushuncha va qonunlari yigirmanchi test ikkita murakkab bitta oddiy modda berilgan javobni belgilang oddiy va murakkab moddalarni farqlab olishimiz kerak birinchi navbatda oddiy moddalar tarkibida faqatgina bir xil element bo'ladi masalan vodorod kislorod ozon aytaylik xlor azot mana shunga o'xshash bo'lgan moddalar tarkibi faqat bir xil elementlardan iborat mana shu moddalarga oddiy moddalar a bir necha xil elementlardan iborat bo'lsa bu murakkab modda masalan suv natriy xlorid masalan sulfat kislota mana shu ko'rinishdagi moddalar murakkab moddalar deyiladi bizarga aytyaptiki ikkita murakkab bitta oddiy bo'lishi kerak demak temir oddiy modda mis oddiy modda va mana bu oltingurtni modifikatsiyalari bor va bu xohlagan biron bir modifikatsiyasi ham oddiy modda deyiladi chunki oltingurt faqat oltingurt elementlaridan iborat bo'lgan modda bu uchalasi ham oddiy bo'ldi a javob xato bo'ldi endi b javobga qaraymiz qəqəqə karbonatangidrit murakkab modda ikki xil elementdan iborat bo'lyapti demak bu bə, murakkab modda a, metan murakkab modda chunki ikki xil element bor uglerod va vodorod fosfor esa oddiy modda bu oq fosfor demak oddiy modda hisoblanadi C javobga qaraymiz demak bunda to'g'ri kelyapti ikkita murakkab va bitta oddiy o'sha ketma ketlik bo'yicha ham C javobga qaraydigan bo'lsak agar kaliy gidrid murakkab modda kislorod oddiy modda va ozon oddiy modda mana bu tagidagi indekslar umuman farqi yo'q bu aytaylik kislorod bo'lsin yoki ozon bo'lsin indeksi necha bo'lishidan qat'iy nazar bir xil element bo'ldimi tarkibida masalan bu kislorod tarkibida ikkita bir xil kislorod e, atomi bor ozonda esa tarkibida uchta kislorod atomi bor nima farqi bor baribir bir xil elementlardan tashkil topgan oddiy modda ikkalasi ham ho'p d javobga qaraydigan bo'lsak oq fosfor oddiy modda so murakkab modda ikki xil element atomi va ozon oddiy modda demak bu to'g'ri kelmaydi to'g'ri kelmaydi bu ham to'g'ri kelmaydi chunki e, murakkab oddiy oddiy bo'lib qoldi ya'ni ikkita oddiy bitta murakkab bizlarga esa aytyapti ikkita murakkab bitta oddiy bo'lishi kerak va bu b javobga to'g'ri keladi b javob to'g'ri